ba'zida chet elga o'qishga topshirmoqchi bo'ladiganlarning bir gapini eshitib qolamiz. Ular shunchaki aytishadiki, chet elda o'qish uchun eng asosiysi bu IELTS. Xo'sh, haqiqatan ham eng asosiysi IELTS mi? Demak, hozirgi videomizda aynan mana shu savolga javob beramiz. Assalomu alaykum barchaga. Bugun sizlar bilan yana Profi Education YouTube kanaliga ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Bugun sizlar bilan demak chet elga o'qish uchun eng asosiy hisoblangan shartlar bilan tanishib chiqamiz. Xo'p, birinchi o'rinda boshlaydiganimiz bu yuqoridagi savol. Chet elda o'qish uchun faqatgina eng muhim narsa bu IELTSmi? Yo'q, albatta. IELTS bu boshlang'ich hamda nima deydi, sizga chet elda o'qish uchun yordam beradigan eng katta qulayliklardan biri. Ammo faqatgina IELTS emas. Undan tashqari chet elda o'qish uchun turli xil shartlar mavjud. Bu galgi videomizda men demak mana shu kerakli shartlardan 5 tasini hozir sizga aytib o'taman. Birinchi o'rinda demak IELTSdan boshlaymiz. Albatta siz chet elda o'qimoqchi bo'lsangiz, sizga IELTS sertifikati kerak bo'ladi. Chet elda o'qishingiz uchun sizga minimum darajada sizda 5.5 bar IELTS talab qilinadi. Har qanday chet eldagi universitetga o'qishga kirmoqchi bo'lsangiz, demak minimum darajada 5.5 bar IELTSingiz bo'lishi kerak. Agar siz kirish imkoniyatim ko'paysin deyishni xohlaydigan bo'lsangiz, ya'ni siz yuqoriroq darajada IELTS to'plasangiz, ya'ni 6.5 bar IELTS to'plasangiz, bu normal holat hisoblanadi hamda bu bilan siz o'qishga kirishingiz mumkin bo'lgan universitetlar listi kengayadi. Agar siz juda ham kuchli top universitetlarga o'qishga kirmoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, sizdan so'raladigan IELTS natijasi kamida 7 yoki undan yuqori bo'lishi kerak bo'ladi. Yana shu holatda aytib o'tishim kerakki, Profi Education o'quv markazi sizni aynan mana shu darajadagi, yuqori darajadagi IELTSga tayyorlab bera oladi. Shu sababli ham hozir mana bu yerda chiqib turgan telefon raqamlariga telefon qilib, bemalol siz o'zingiz IELTS guruhlarimizga yozilishingiz mumkin bo'ladi. Ikkinchi shart esa bu albatta SAT. Ya'ni xalq orasida SAT deyishadi, ya'ni SAT deb o'tirishmaydi. SAT bu nima? SAT bu sizni nima deydi? Faqatgina ingliz tili bo'yicha emas, balki matematika bo'yicha ham ko'rib chiqadigan testlardan biri hisoblanadi. Bunda SAT da siz faqatgina matematika emas, xohlasangiz boshqa testlar bo'yicha ham o'zingizni sinashingiz mumkin bo'ladi. Men hozir aytib o'tayotganim aynan matematika yo'nalishida hisoblanadi. SAT ni ham juda ko'pgina chet el universitetlari, ayniqsa Amerikada hamda Yevropada bu hujjatingiz sizga juda ham asqotadi. Aynan faqatgina IELTS emas, sizda balki SAT ham bo'lsa, sizni o'qishga kirish ehtimolingiz juda ham ko'tariladi. Shu bilan birga, agarda siz yuqorida aytib o'tganidek Amerika, Kanada yoki Yevropada o'qimoqchi bo'lsangiz, ular albatta sizdan SAT hujjatini talab qiladi. Ya'ni IELTSdan 7-7.5 bo'lsa ham, SAT hujjatingiz bo'lsa, o'qishga kira olmaysiz. Shu joyda aytib o'tishim kerakki, SATning eng yuqori balli 1600 ball hisoblanadi. Xo'p, ana endi mana shundan sizda minimum requirement, ya'ni minimum talab kamida 1100 to'plashingiz kerak. Agarda sizni SAT'dan natijangiz 1100 dan past bo'lsa, bu foydasiz desa ham bo'laveradi. Endi agarda siz o'rtacha natija sizga kerak bo'ladigan bo'lsa, ko'pgina universitetlarga siz agar 1200 balldan yuqori topgan bo'lsangiz SAT'dan, sizda bu normal holat hisoblanadi hamda siz ko'pgina universitetlarga aynan SAT bo'yicha topshirishingiz mumkin bo'ladi. Agarda endi aytaylik siz Harvard darajasidagi yuqori universitetlarga topshirmoqchi bo'lsangiz, siz o'ta ham yuqori darajada, ya'ni 1580 mana shu umuman 1500 dan tepani topishingiz kerak bo'ladi. Umuman olganda siz SAT'dan aytaylik 1400 dan yuqori, 1450 dan yuqori darajada to'plasangiz, bu albatta sizning eng top 100 talikdagi universitetlarga o'qishga kirish imkoningizni ham yo'l ochib beradi. Yana shu joyda aytib o'tishim kerakki, hozirgi vaqtda Profi Education o'quv markazida SAT kurslari ham ochilgan. Siz bemalol bizning kurslarimizga yozilib, nima deydi, SAT'dan yuqori ballar olishingiz hamda chet ellarda o'qishingiz mumkin bo'ladi. Uchinchi shartdan biri esa bu GPA, ya'ni baho hisoblanadi. Bilasizmi, O'zbekistonda juda ko'pchilik bahoga unaqa e'tibor bermaydi, ammo siz chet elga o'qishga kirmoqchimisiz, sizdan albatta baholaringiz qandayligi so'raladi. Ya'ni yuqori baholar sizga doimo kerak
bo'ladi. Ana endi aytaylik, agarda siz minimum darajada 4 bo'lish kerak, baholaringiz 3 tushmagan bo'lish kerak chet elda o'qimoqchi bo'lsangiz. Ammo siz o'rtacha yaxshi universitetda o'qimoqchi bo'ladigan bo'lsangiz, o'rtacha baholaringiz 4.5. Ya'ni o'rtacha hisoblab chiqsangiz, baholarni 5-4 larning o'rtachasi 4.5 dan past bo'lmasligi kerak bo'ladi. Agar siz yuqori top darajadagi universitetlarga topshirmoqchi bo'lsangiz, albatta baholaringizning o'rtachasi iloji boricha 4.7, 4.8 dan yuqori bo'lgani yaxshi. Ya'ni 1-2-4 bo'lsa, qolganlari 5 bo'lsa, o'shanda sizda imkoniyat yanada kengayadi. Shu sababli ham umuman olganda hozir mana shu videoni bakalavrda o'qiyotganlar yoki bo'lmasam 11-chi sinfda o'qiyotganlar bo'lsa, albatta chet elda o'qishni niyat qilgan bo'lsangiz, baholaringizni doimo yaxshilab boring. Keyingi shart esa bu esseylar, ya'ni maqolalar. Qanaqa insho deylik, maqola emas. Siz insho yozishingiz kerak bo'ladi. Chet eldagi universitet albatta siz yozadigan insholarga e'tibor beradi. Insholarning turli xil turlari mavjud bo'ladi. Masalan, shulardan biri motivation letter, ya'ni motivatsion xat. Yana shunday borki, statement of purpose, ya'ni nima maqsadda topshiryapsiz aynan o'sha universitetda. Bundan tashqari personal statement, ya'ni o'zingizni ochib berasiz bu xatda. Mana shunaqa kabi turli xil xatlarni so'rashi mumkin bo'ladi. Bu xatlarni ham yaxshilab juda e'tibor bilan yozishingiz kerak. Aynan mana shu xatlarni yozayotganda sizda IELTS'dan yuqori natija olganingiz, ingliz tilini yaxshi bilganingiz albatta rol o'ynaydi. Shu sababli ham ingliz tilini bilishingiz kerak, hamda xatlarni juda ham yaxshi, chiroyli yozsangiz, o'sha xatlarni o'qib sizga qanaqadir grantlar yutib olishingiz imkoniyati yoki bo'lmasa o'qishga kirish imkoniyatingizni chet el universitetlari sizga taqdim etadi. Va oxirgi 5-chi shart esa bu recommendation letter, ya'ni tavsiyanoma. Siz o'zingiz o'qiydigan o'quv markazidan, ya'ni o'quv joyidan, aytaylik maktabda o'qirsiz yoki bakalavrda o'qirsiz, qayerda o'qisangiz ham aynan o'sha ta'lim muassasasi o'qituvchilari tomonidan sizga kamida 2 bo'lmasam 3 tavsiyanoma xati berilishi kerak. O'qituvchilaringiz siz haqida yozib berishadi bu tavsiyanomani. Aynan o'sha tavsiyanomaga qarab ham sizni o'qishga qabul qilishingiz yoki qilinmasligingiz e'tiborga olinadi. Shu sababli ham siz nima dedi yaxshi o'qib borsangiz, albatta o'qituvchilaringiz sizda juda ham bir ajoyib yaxshi rekomendatsionniy letterlar, ya'ni bo'lmasam o'sha tavsiyanomalarni yozib berishadi. Demak, mana hozir ko'rib o'tganingizdek, men sizga aytib o'tdim, eng asosiy 5 mana shu, ya'ni IELTS, SAT, GPA baholaringiz, motivatsion letterlaringiz, ya'ni umuman esseylaringiz hamda shu bilan tavsiyanoma recommendation letter, mana shu 5 sizni o'qishga kirishingizda eng kerak bo'ladigan hujjatlardan hisoblanadi. Ammo aytib o'tishim kerakki, bundan tashqari juda ham ko'p hujjatlar bor, ya'ni o'sha diplomingizning tarjimasi, yana boshqa narsalar. Men endi umuman aytmoqchi bo'lganim, mana shu 5 narsa sizda tayyor bo'lsa, sizni o'qishga topshirish protsessingiz nisbatan ancha yengillashadi. Men hozir sizga shunchaki yuzaki bu narsalarni aytib o'tdim. Keyingi videolarimizda biz albatta mana shu har bir bo'lim bo'yicha, masalan SAT bo'yicha xatlarni qanday yozish, xatlarni turi, tavsiyanomalar qanday bo'lishi kerak, bular haqida albatta birma-bir alohida video qilib, alohida to'xtalib o'tamiz. Aynan o'sha videolarni o'tkazib yubormaslik uchun albatta kanalimizga obuna bo'ling, hamda videomizga like tugmasini bosishni unutmang. Shu bilan birga o'zingizni do'stlaringizga albatta mana shu ma'lumotlarni, videoni ulashib qo'yishingiz mumkin, hamda ular bu ma'lumotlardan foydalanishlari mumkin bo'ladi. Xo'p, sizga videomiz yoqdimi? Agarda videomiz yoqqan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz. Hozircha keyingi videolarimizda ko'rishguncha, xayr, salomat bo'ling.